توخ كوكسينا من غي ماكين اوكسما دارت لارين بوسن ادو قزغال دوغم قزغال دو منشالر توخ كوكسينا من غي ماكين اوكسما دارت لارين بوسن ادو İfadeni tarattın, tarattın Kızgaldağım, kızgaldağ O senin gelen karattın, karattın Kızgaldağım, kızgaldağ Senga nima bo'lyapti? Seni xafa qildimmi? Yoki qanaqa tur aybim bormi? Sizda hech qanaqa ayb yo'q. Hamma ayb menda. Tushunmadim. Doktorlarning aytishi bo'yicha davolab bo'lmas kasallikka chalinganman. Yashab ketishimga hech qanday umid yo'q. Biz hech qanaqasiga birga bo'la olmaymiz, to'g'ri tushuning. Boshqa ortimdan yurmang. Faringni taratding, taratding. Qizg'aldog'im, qizg'aldog'. O'zingga ham qaratding, qaratding. Qizg'aldog'im, qizg'aldog'. Faringni taratding, taratding. Qizg'aldog'im, qizg'aldog'. O'zingga ham qaratding, qaratding. Qizg'aldog'im, qizg'aldog'. Agar ikki qalb bir-biriga chin ma'noda oshiq bo'lsa, Tangri ularni birlashtirish uchun butun taqdirlarni o'zgartirib yuboradi.